Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli mijozlar. Bir akamizmi, ukamizmi yozgan ekan. Mana shunaqa konsertrda ulanishini ozgina tushuntirib yuboring deb, iloji boricha tezroq tushuntirishga harakat qilaman. Video biroz cho'zilib ketmasligi uchun. Bu konsertrda aytilinyapti. Mana 10+4 mikrofarad plus-minus 5% pogreshnis bilan deyapti. Mana 10 deyapti. 10 mikrofaradli tomoni yellow, orange deyapti. Ranglarini yozib ketyapti inglizchada. Yellow mana sariq bo'lsa, orange mana fanta rang bo'lyapti. 10 mikrofarad tomonini simi mana shu ikkita sim bo'lyapti. 4diki deyapti purple bilan blue deyapti. Mana ko'k bilan siyoh rang bo'lyapti. 4 mikrofarad tomoniniki. Endi bu kir mashinalarda ishlatilinadi ko'proq polavtomatda. Buniki 10 ga 4 ekan. Ayrimlarida 12 mikrofarad, ba'zilarida 15 mikrofaradgacha bo'ladi. 4lik tarafi ba'zilarida 4, 5, 6 mikrofarad bo'ladi. Buni ajratib olishimiz kerak. Qaysi mikrofaradi qaysi tarafga motoriga ulanadi. 10 mikrofaradli tarafi polavtomat kir mashinasida mo'yka tarafiga ulanadi, yuvadigan tarafiga. Chunki yuvadigan tarafiga suv bilan kir solingandan keyin biroz yuk ko'payadi. O'sha yukni ko'pligi hisobiga kattaroq mikrofarad yuvadigan tarafni motoriga kerak bo'ladi. Quritadigan tarafimizga 4, 5, 6 mikrofaradli tomoni ulanadi. Yengilroq bo'lgani uchun, u darajada katta nagruzkada ishlamagani uchun kamroq mikrofaradi quritadigan tarafiga ulanadi. Endi bu yerda ajratib olishimiz kerak. Shu yerda yozilganiga qarab yoki bo'lmasa multimetrda mikrofaradni o'lchaydigan rejimga qo'yib ko'rib ajratib olsak bo'ladi. Mana 992, 93 salkam 10 mikrofarad sig'imni ko'rsatyapti. Mana sariq bilan fanta rangi. Endi bu tarafnikini ko'ramiz. Ko'k bilan siyoh rang. Mana 4 mikrofaradni ko'rsatyapti. Ko'k bilan siyoh rangimiz. Shu ulanishi oddiy. Bunaqa bosh qotiradigan joyi yo'q. Mana shuni tarjima qilib, bitta inglizcha yozib ketgan ranglarini ajratib olamiz. Kichkina mikrofarad tarafini, katta mikrofarad tarafini, katta sig'im tarafi o'sha mo'yka tarafiga, kichkina sig'im tarafi shu quritadigan sushka tarafiga ulanadi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.